Hayotimiz tez sur'atlar bilan ilgamlab borayotgan ayni bir paytda barchamiz mahsulotlarning eng saralarini xarid qilishga intilamiz. Masalan, zamonaviy qulayliklarga ega eng so'nggi rusumdagi avtomobillarning sohibi bo'lish ko'pchilikning orzusi. Janubiy Koreyada yetakchi mavqega ega brend Kia avtomobil firmasining rasmiy dileri Denov shahrida o'z faoliyatini boshladi. Kia Denov avtosaloni avtomobil firmasining tantanali ochilish marosimida so'z olganlar ana shular haqida to'xtaldilar. Mazkur loyiha tashabbuskorlariga avvalambor o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Sababiki, mana shu korxonani, mana shu avtosalonni faoliyat ko'rsatish bilan birgalikda qo'shimcha mana yana 20 ta yangi ish o'rni yaratiladi. Bu yana 20 ta aholimiz, fuqarolarimiz ish bilan ta'minlanadi degan. Yangi yilni yangi tadbir bilan, yangi bir kashona bilan, yangi bir faoliyat bilan boshlanyapti. Bundan ham zamirida bir katta bir maqsad bo'ladi. O'shaning uchun olib borayotgan ishlarga muvaffaqiyat tilaymiz. Faoliyatlariga omad. Xudo xolasa bundan-da kengayaversin. Mana hozir gaplashdik. Nafaqat Kia, balki Xitoy Respublikasi ishlab chiqarayotgan Cherry avtomobil, elektromobillarni ham faoliyatini Xudo xolasa yo'lga qo'yish perspektivada mo'ljallangan ekan. Kelgusi faoliyatlaringizga omad tilaymiz. Yurtimizda ezgu niyatlarning ro'yobi tezkorlik bilan amalga oshmoqda. Buning birgina isboti sifatida Kia avtomobil ishlab chiqaruvchi brendi respublikamizning barcha hududlarida o'z markazlarini ochishi qolaversa, markaz faoliyatida yengillik sifatida chegirma va imtiyozlar joriy etilgani bugun barchamizni quvontirmoqda. Kia avtomobil ishlab chiqaruvchi brendi Denov shahrida ham o'z filiali faoliyatini yo'lga qo'ydi. Tantanali ochilish marosimida tuman hokimi hamda mas'ullar va jamoatchilik vakillari ishtirok etishdi. Kuy qo'shiqlar yig'ilganlarga o'zgacha zavq bag'ishlab, yuqori kayfiyat ulashdi. Bir so'z bilan aytganda, bu yangilik voqaliklarni ham sevintirdi. Ma'lumot uchun, yengil avtomobillarning 10 ta modeli sotuvda mavjud. Kia avtomobillarini xizmati deyarli hammasi boshidan oxirigacha yo'lga qo'yilgan Surxondaryo viloyatida har bir xaridor o'zini xohish istagi bilan kelib avtosalonga murojaat qilib o'zi xohlagan avtomobil turini xarid qilishi mumkin. Bunda ancha qulayliklar yaratilgan. Avtomobillarni xarid qilish uchun salon o'zidan ko'zdan kechirib test drive avtomobillarida haydab mashinani ko'rib sinab keyin xarid qilishga bemalol sharoit yaratilgan. Bundan tashqari bugungi soat bugungi kunda Kia avtosalon avtoservis xizmatini ham yo'lga qo'ygan. Bitta podyomnik va bitta booster priyomka podyomniklari mavjud. Har bitta kelgan mashinaga tezkor sifatli xizmat ko'rsatish ishlarini amalga oshirish imkoniyatiga ega. Bugungi kunda avtomobillarni ancha qulay sharoitlar yaratilgan, ya'ni lizingga olish imkoniyati bor, to'g'ridan to'g'ri kredit olish imkoniyati bor. Bundan tashqari avtomobilni rassrochka xizmati bilan, ya'ni avtomobilni boshlang'ich badalini to'lab, bir yil davomida foizsiz to'lovga amal oshirish yo'llari bilan ham olish imkoniyatiga mavjud. Yana ham bitta qulayligi bor, bugungi avtomobillarni sotib olayotganda, kredit rasmiylashtirganda oylik maoshni talab qilmaydigan sharoitga mavjud. Fursatdan foydalanib shuni ma'lum qilamanki, bugungi Kia avtomobil mashinalari O'zbekiston bo'yicha hamma joyda bir xil narxda sotiladi va bu avtomobil salon mashinalarini olish uchun Toshkentga borib xarid qilish shart emas. Har bitta aholisi mana shu o'ziga qulay bo'lgan avtosalon bizni Denov shahrida joylashgan avtosalonga kelib, shu yerni o'zida xarid qilib ko'rib ketish imkoniyati mavjud. Shubhasiz, har bir qulaylik vaqtni tejashga, ortiqcha ovoragarchiliklarning oldini olishga xizmat qiladi. Shu ma'noda Kia Denov avtosaloni markazi tomonidan voqaliklarga zamonaviy takliflar, imtiyozlar va yengilliklar taqdim etildi.
bu Kia salon juda chiroyli manzarali bo'lib ochilgan. Bu yerdan biz Kia Seltos olganmiz 2021-yil. Biz Kia Seltosdan keyin mana yaqinda o'tgan oy Kia K8 ga to'lov qildim. Xudo xolasa 23 fevral kuni olasiz deb shartnoma olganman. Kia K8 Belgium chigrangi. Juda xursand biz. Mana hozir bayram nishona bo'lyapti. O'shandan oilamizdan kelib maza qilib muzikalar, qo'shiqlar bilan tomosha qilib o'tiribmiz yerlarda. Bu yerda bunday salonlar yo'q edi Surxondaryoda, hatto Termizda ham yo'q edi. Toshkentga borardik Kia'ni tomosha qilish uchun. Hozir mana prezidentimizning tashabbuslari bilan hamma joylarda qurildi. Bizlar juda xursandmiz. Oilaviy kelib tantanada o'ynab, ballar bilan ketyapmiz. Xudo xolasa shu salondan Kia K8imizni bayram qilib bantiklar bilan sovg'a sifatida otamizga bayram nishonasida olib chiqmoqchimiz. Niyatlar shunaqa. Qulayliklari juda zo'r, maqtanchli. Hozir ko'zim bilan ko'rmagan edim shu paytgacha. Mana kelibdi, ko'rdim. Xursandman. Ko'laganimdan shu mashinani yersa hammaga buni nasib qilsin. Xudo xolasa bu mashinalar. Eng asosiysi Surxondaryoga Kia salon yo'q edi, ochildi. Biz shundan xursandmiz. Kattalarga, prezidentimizga ming rahmat aytamiz. Shuncha sharoitlar qilib berishdi. Mana bizga nasib qildi, boshqalarga shunday nasib qilsa, Xudo xolasa. Yurtdoshlarimiz og'irini yengil, uzog'ini yaqin qilish, asosiysi hamyonbop va sifatli avtomashinalarni yetkazib berishni maqsad qilgan tadbirkorlar o'z faoliyatlarini yanada kengaytirishni rejalashtirgan.